So'zlarimni men bilan takrorlang. Men o'zim orzu qilgan baxtga erishdim. Meni qalbim shukr qiluvchi insonlar qatoridan o'rin olgan. Men boshqalarni tuhmat, g'iybat qiluvchi insonlardan yiroqdaman. Dunyoda hamma insonlar xatokor. Men ham xatokor insonlardan biriman. Meni Alloh shunday yaratdi. Allohimdan minnatdorman. Bugundan boshlab o'zimni sevib yashashlikka va'da beraman. Yaratgandan esa meni yaratgani uchun minnatdorman.